Bana, bana. Sıram var ha. Ha, bana. Kalle yorulup yetki. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana kecha ko'chada qolgan ota bolani xabar olgani keldim. Kecha nima bo'ldi? Biz videomiz chiqqandan keyin mahalla kelmadimi sizga yoki hokim o'g'illariga video tashlagandim. Bitta. Oyog'imda temir bor, ikkinchi bo'lib nogironiman. Qizim mana boshlari yorilib ketgan, uncha yura olmaydi. Avtohalokatda. Mana bu havo. Rosa ustlar ham kirib o'tib ketibdi bu qizni. Ha, usti mana shu axir ko'chada imkoniyat yo'q bir. Yo'q bir. Idishlar ham rosa kir, chir. Hozir kasallik ko'paygan vaqtda. Maktab borish kerak dushanba kuni, kiyimni bir toza kiyim. Nima dedilar xullas? Xullas Surat Rahmon nima dedi? Tayyor mashinada olib boramiz dedilar, olib borishdi meni qizim olib borolmadim chunki qo'yishmaydi, odam shu uyga yashagan. Ichkarini tushiring da, eshikni qulflab ketishdi. Noinsoflar. Kimmisan dedi. Tobuli ku. O'zi mana loypoy urib oldim-da, amallab, nima qilib, mana bu yerlarni loypoy qilib ochiqdi mana bu yerlar. Hammasi. Bergani u nima? Musuldan xalta topib, xalta urdim. Xaltalar yulib tashlashdimi? Yulib, nima qaytarishdi. Hal qaytar dunyo, ularga ham Alloh bordir, bir kun qaytar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana Hayitgul qizimizni uyimizga olib keldim. Ertalab sen uchun yig'lab, xafa bo'lib ketdim. Chunki videolaringni ko'rganimda ko'chaga qo'yganingda juda ham achinarli edi. Juda achindim senga. Va bu qizni borib o'sha ko'chaga qolgan joyidan olib hokimiyatga olib bordim. Hokim o'g'illari Shuhrat Rahmonov kiyintirdilar. Asqar Qurbonov ham ehsonlarini berdilar, rahmat. Va hajga ketadigan onaxon bor ekan, u kishi ham boshdan oyoq kiyim qilib kelishar ekan ertaga xudolasa. Yana uy-joylari, uy-joy masalasi hal bo'ldi. O'zlarini 10 sotiq yerlari bor ekan. Hokimiyat, hokim o'g'illari hammalari birgalikda homiy topib, homiylar asosida uy qurib berishar ekan. Faqat ozgina vaqt kerak. Bularga ham eski mahallani joyida ikki xona bor ekan, unchalik eski emas. Sharoitlarni sizlarga ko'rsataman. Toki uy qurib bergancha shu mahallani idorasini ta'mirlab, chiroyli qilib, ularni joylashtirishar ekan. Uyiga joylashtirgancha 1-2 kun Hayitgul bizga turib turasan. Hozir sen chiroyli qilib ovqatlantiramiz, yuntiramiz, kiyimlarni almashtiramiz. Mana Shuhrat Rahmonov bobosi rahmat, kiyimni olib berdilar. Kuch birlikda, menda xafa bo'lmaysizlar. Videolarim chiqargan uchun kimdir ko'yiniga tekkan bo'lsa, bu qiz biz tumanimizda ori nomisi. Mana shu qizga rahmim keldi, otasiga rahmim kelgani yo'q. Otasi o'zini yo'lini topib ketadi. Agar kim yordam beraman desa, homiylik qilaman desa, ekranda telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Mana shu uy qurilishidami yoki uyda jihoz olib berishganmi? Kim qo'lidan qanday yordam kelsa, yordam berishi mumkin. Kuch birlikda do'stlar, videolarimizni tarqating. Hayitgul qizimizni qo'llab-quvvatlang. Seni uzoq-uzoqdan Hayitgul mana shu video orqali seni ko'rishyapti. Qo'lingni bunday qilib salom berib qo'y hammaga.
Hammaga asalikun bizga yordam berganlarga katta rahmat. Hayit kuni qo'llab-quvvatlaylik kuch birlikda.